Hammaga assalomu alaykum. Biz bugun yer haydatyapmiz. Kichkinagina огородchamizda yer haydatyapmiz. Qaranglar-da. Yer haydardi. Daralarning ichida haydashga juda ham qulay ekan. Turpoqni xuddi ilaydan o'tkazgandek qilib berdi, zo'r qilib berdi. Isi ham yoqdi menga. Pomidor, bolgarskiy, baqlajon, bodring ekmoqchiman. Salqinda yaxshi bo'ladi. Daralar orasida. Mamlakatimiz quyoshlik. Bir pasda o'lib qoladi pomidorlar issiqda.